aytyaptilarki tijoratchilar qiyomat kuni fojir bo'lib posiq bo'lib tiriladi deganla voy tijoratchilar deb turib tijoratchi qiyomatda posiq bo'lib tiriladi deyaptilar illa manitaqo va sadaq ilo بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أحل البيع والشراء والصلاة والسلام على سيدنا محمد الذي علم البيع وحذر عن الربا وعلى آله وأصحابه وأتباعه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأحل الله البيع وحرم الربا الله تعالى قبله صابر حمل سنة على رمز أوكس لارمان برنامج صلى الله عليه وسلم جاء درود سلام صلوات لرمز الله تعالى mo'min odamga umuman odamzodga hayotda o'zining hayot turmush aravasini tortishlikni taqozo qilgan ya'niki inson tirik ekan albatta tirikchilik qilishligi va shu asosda halol hayot kechirishligi lozim alloh taolo bizga yeyish ichish kiyinish qaysidir bir manzil makonda yashashni xullas insoniy bir hayotni ravo ko'rgan bizga va bu narsani ta'minlashlik uchun xalqiga qo'l oyoq fahmi farosatu zakovat bergan illo ba'zi bir odamlar bunga qodir bo'lmay mazlum bo'lib qoladi harakat qila olmaydi ularga shu jamiyat yordam beradi lekin aksarlarimiz hammalarimiz modomiki o'sha qo'l oyog'imizda belimizda quvvat bor ekan aqlimiz raso joyida ekan uni komilligicha to'laligicha ishlatib halollik asosida hayot kechirishligimiz lozim va bu tirikchilik deydi oxirgi paytlarda butun dunyoni qamrab olgan o'zi doimo shunday lekin oxirgi payt oddiy odam ham katta katta ishlarni qila olyapti tijorat borasida ilgari faqat davlatlar qilgan bo'lsa bugun oddiy odam o'zbekistonda o'tirib bitta internet orqali telegram yo whatsapp orqali amerikadan mol zakaz qilyapti o'sha amerikadan yetib kelyapti moshina bo'lsin oddiy kiyim ko'ylak ham amerikadan zakaz qilyapti va kimdir katta katta korporatsiya tijorat korporatsiyalarni qiladida shu internet orqali tijoratli amalga oshiradi butun dunyoga o'sha amerikada o'tirib mol tarqatadi butun dunyoga bitta abu sahiydan bitta teziziga olib kelib bermaydi butun dunyoga tashiydi ana shu tijorat payg'ambar alayhisalotu vassalomning sunnatlari ekan payg'ambar alayhisalotu vassalom tijorat qilganlar payg'ambar alayhisalotu vassalom tijorat qilganlar va avvalgi tijoratlari hazrati hadicha onamizni tijoratdagi vakili bo'lganlar hazrat hadicha onamizni tijoratlarni yurg'izganlar payg'ambarimiz ya'niki nimaki halollik qilmaylik hammasi sunnat hammasi bizga vojib erkak kishiga ana yani shu qisqacha alloh taoloning oyati bor alloh taolo sizlarga savdo sotiqni tijoratni halol qilib riboni harom qildi degan oyat kelib chiqadigan manfaatlar foydalar haqida qisqacha bugungi kundan kelib chiqib suhbatlashsak payg'ambar alayhilo vassalom tijoratchini ishi oson emas qiyin juda qiyin aslida ko'pchilik havas qiladi bitta narsa sotadi ustiga yigirma foiz ellik foiz moliga qarab нasентка qo'yadida shaqillatib pul sanab oladi deydiuni oson emas u pul sanab olish pul qo'liga tekkuncha ancha ish bor birinchidan u pulni topib borib <laughs> molni olib kelish kerak uni yuklash kerak xafa bo'lmasin tijoratchilar <laughs> lekin mikrofonga aytiladigan gap emas lekin molda ishlaydi kerak bo'lsa shu ikkita qo'liga siqquncha har bir barmog'iga osib oladi setkani moshinaga toshiguncha kerak bo'lsa o'zi qilsa u katta mehnat u ya u moshina gaplashish kerak uni olib kelib tushirish kerak uni joylash kerak va hokazo lekin eng asosiy masala bu yerda sotayotgan paytda halollik bo'lishligi kerak shuning uchun ham payg'ambar alayhialotu vassalom bu bir muborak hadislarda imomi termiziy rahmatullohnig sunanlarida keladi rasululloh aytdilar ya tujjar hatta abbu. <laughs> ey tijoratchilar degan murojaat qilganlarida hamma odam birdek payg'ambar alayhilotu vassalomga qarab oldi chunki bu yerda muayyan sinf odamlari sanab sanaldi ey tijoratchilar dedilar lekin hammaga qiziq bo'ldi hatto hammasi birdan payg'ambar vassalomga qarab oldi aytyaptilarki tijoratchilar qiyomat kuni fojir bo'lib posiq bo'lib tiriladi deganla rasu qarang voy tijoratchilar deb turib tijoratchi qiyomatda fosiq bo'lib tiriladi deyaptilar illa manittaqo va va barra ve sadaq illo kimki ollohga taqvo qilgan bo'lsa yaxshilik qilgan bo'lsa sadaqa qilgan bo'lsa dedilar rasululloh ulardan tashqari qolganlar fosiq bo'lib tirilarekan alloh taoloni huzurida alloh rahmat qilsin kitobining egalari zamondosh ulamolarimizdan vahbazuhayli o'zlarining kitoblarida tijorat bobiga kelib tijoratchilarga bir qator nasihatlar qilganlar eng birinchi nasihatlari tijorati halol qilishlik ikkinchisi zakot beradigan payt kelib qolganda iloji boricha bir kunga ham kechiktirmasdan mal, darrov o'sha mol molni pulni kiridan qutulishdilar va undan tashqari yil davomida zakotdan zakotgacha bo'lgan muddat ya'ni yil davomida yetim yasir kambag'allarga yordam berib turishdi faqat pul berish shart emas nimani sotayotgan bo'lsangiz bir donasini borib bersangiz katta narsa kiyim sotgan bo'lsangiz bitta kiyimi yo'q odam kiyintirib qo'ysa ham bo'ladi oziq ovqat sotayotgan odam eng zaruriy eng kerakli ro'zg'orga narsalardan bir kilo bir kilo yig'ib bersa ham ancha muncha narsa bo'ladi odam dalda bo'ladi illa manitaqvo illo taqvo qilganlar taqvoni nima nima qilish kerak taqvoni halolga intilib haromdan uzoq bo'lish bo'ldi taqvo shu tijoratda birovni haqqini yemaslik va birovga o'zini haqqini berib qo'ymaslik degan yani shu va moborra yaxshilik qilish yaxshilik qilish deganda munosabatda ham yaxshilik qilishlik yaxshi munosabat bildirish biz <Sessizlik> ko'p <Sessizlik> misol keltiryapmiz o'zimizni do'stlarimiz yani bor mana shu qavmimizdan bor mana yani shu bozorlarda tijorat qilayotganlar bor kiyim kecha ki sotadigan bitta ko'ylakni besh marta ochiban joyga taqlab paketga solib qo'yishlik u azob u azob biz o'zimiz borib bitta ko'ylak tanlagunimizcha o'nta ko'ylakni ochib beradi baraka topsin lekin o'sha o'nta ko'ylakni joyiga solib qo'yishlik mandan manga o'xshaganlar nechtasi keladi bu sabr matonat degan narsa yaxshilik qilish deganda munosabatda ham yaxshilik bildirishlik va sadaq va sadaqa yaxshilik qilish deb payg'ambar asom ana <mâna> shu uchta sifatni sanab bergan mana shu uchta sifatga ega bo'lgan tijoratchilar haqida payg'ambar alayhisalotu vassalom hazrati anas roziyallohu anhudan rivoyat qilingan hadisda attaj d sadoqatlik rostgo'y tijoratchi allohning qiyomat kuni ollohning arshini soyasida joy oladi degan rasul qiyomatda arsh soyasidan boshqa soya bo'lmaydi shu arshning soyasidan yetti sinf odam joy oladi yana tijoratchilar sodiq halol tijoratchilar ham joy oladi hazrati abu hanifa alayhi imom azam mazhabboshimiz ham tijoratchi bo'lganlar ipak mato sotganlar sheriklari bo'lgan bishir ismlik sheriklari bo'lgan birda hamma molni hazrati abu hanifa rahmatullohi alayhi topshirib unga vakl vakolatni berib shuni olib borib sotasiz deganda kufiga qaytganlaridan keyin hazrati imom abu hanifa o'sha mol ular abu hanifaning mollarini orasida bir qismda ayb bo'lgan va shu aybni sotish kerakligini m yetkazganlar bisher qaytib hisob kitob qilayotgan paytda abu hanifa so'radilarki man sizga molimning ayblarini sotib aytib soting degandim o'sha narsani qildingizmi deganda ming bor <laughs> uzr mani haqiqatda xayolimdan ko'tarilib qoldi mani esimdan chiqib qolibdi shu moli haqida deganlar hazrati abu hanifa bu o'sha safardagi tijoratni hamma foydasini sadaqa qilib yuborganlar birortasini ham yemaganlar birortasini ham ro'zg'orga o'zlariga shaxsan oilasiga ishlatmaganlar mana shu oddiy narsa lekin bugungi kunda ikkita odam kelishuv qilyapti moshina sotyapti yo suyagi butun deydi u turtilgan urilgan bo'lishi ham mumkin tushunmaydigan odam ha yaxshi ekan silliq ekan deb olib ketaveradi motor ochilmagan deydi bilaylik savdoda yolg'on gap aralashsa savdo harom bo'ladi oldi berdi bo'ladi daromad bo'ladi hammasi bo'ladi lekin darajot nuqtai nazaridan harom bo'ladi yolg'on aralashmasligi kerak mana bugungi kunda ko'p savol tushyapti odam sizlar o'zi ancha odamlar ham bilib qoldi lekin shunda ham eslatma sifatida aytishimiz kerak savdo sotiqni bir qancha turlari bor taqsid deydi muzoraba deydi murobaad de, musharaka mushara, mushara deydi va hokazo ancha muncha savdo uh, turlari bor bugungi kunda internet savdolari yani ham bor alohida aksiya savdolari bor birjadagi savdolar bor har xil har xil savdolar lekin ko'p bugungi kunda bizni bevosita bizni jamiyatimizda odamlar o'rtasida jamiyat oddiy odamlar o'rtasidagi savdolarni turi taqsid deydi taqsid degani bitta de molni pulini muayyan vaqt davomida uzishlik bilan ani moshinani variantga oldim deb qo'yadiku ana shu variant uyni ham variantga olsa bo'ladi nima mol bo'lsa ham variantga olsa bo'ladi faqat ba'zi bir shartlari bor sharti bittasi kelishilgan pul aniq bo'lishi kerak muddati aniq bo'lishli kerak va kelishilgan muddatdan misol uchun bir oyda bir marta uziladigan bo'ldi uch oyda bir marta uziladigan bo'ldi yarim yilda bitta yoki umuman bitta qilib uzadigan bo'ldi pulini agar mabodo vaqtini kechiktiradigan bo'lsa jarima puli ustama haq sifatida olinmasligi kerak shu işte, asosiy uchta işte, shart buni shartnoma tilida penya deydi pul aniq bo'lishligi kerak man sizga ming dollarga sotgan edim bugun inflyatsiya bo'lib bu ming dollar bir ming bir yuz bo'ldi degan narsa yo'q qancha kelishgan bo'lsangiz o'n yil o'tadimi bir yil o'tadimi farqi o yo'q inflyatsiya bo'ladi boshqasi bo'ladi farqi yo'q uni qaysi pulga kelishilgan bo'lsa qaysi muddatga kelishilgan bo'lsa inflyatsiyadan qat'iy nazar peniyasi ham bo'lmaydi uni ikkita odam o'rtasida kelishuv shu bo'ladi buni taqsid ya'ni o'n ming dollarga moshina sotib oldi mani pulim yo'q olmoqchi bo'ldim lekin boshqasidan menga yordam beryapti o'n ming dollarga oldi o'sha moshinani menga berdi man unga o'n ikki mingmi o'n besh mingmi qilib o'zimiz kelishib olganday uzaveraman lekin muddati puli aniq bo'lishigi kerak ba'zilar man qarz bergan edim besh yil oldin ming dollar falon pul bo'lgan bugun kelib bu pul inflyatsiya yoki boshqa bo'lib ancha boshqa pul bo'lib qoldi endi uni o'sha bugungi kunni hisob kitobini olib olsam bo'ladimi deydi uzr dollarda emas so'mda aytyapti u paytda dollarga chaqsa shuncha bo'ladi bugun chaqsa buncha bo'lyapti man ancha zarar ko'ryapman qanchaga kelishilgan bo'lsa shuncha olasiz qaysi pulga kelishgan bo'lsangiz shuncha olasiz o'shaning uchun ilgari agar nuroniylardan so'rasangiz gap o'ynasa ham o'n kilo besh kilo go'sht hisobidan o'ynardi misol uchun katta katta tijoratchilar in evaziga o'ynardi ish qilardi tilladan kelib chiqib bugun neft bo'lib qoldi katta xalqaro rinklar bozorlarda qaysi pulga qaysi qimmatga kelishilgan bo'lsa va muddatga o'shandan ortiq' bo'lmaydi uni oldindan kelishib olish kerak edi shuning uchun ulamolarimiz mana shu savdoni bil ittifoq mumkin deyishgan ikkita odam o'zaro kelishib turib muddatini pulini muayyan qilib belgilab olgan bo'lsa qo'l tashlagan bo'lsa ikkalasi yozuv chozuv qilgan bo'lsa marhamat savdosini qilaversin savdoni turlari ko'p aytdik sotilayotgan narsalar ham ko'p hozir oladigan bo'lsangiz odamlar pul topaman deb biz mana internetdan ko'ryapmiz chet elda xabarlarni eshitsangiz falonchi pochkasini sotibdi yo yana bir narsasini sotibdi organni misol uchun bir savdo turi chiqibdi ayollar chochini tarab to'kilgan chochini yig'ib chochini sotar ekan mumkin emas inson tanasidan uzilgan narsa yerga mahkum yerga qo'yilishligi kerak illo boshqa insonni hayotini saqlab qolishlik uchun muhim sabab bo'ladigan bo'lsa shu o'sha odamga berish mumkin lekin kelishib turib sizga pochka kerak manda ikkita edi bittasini sizga sotaman palon pul bo'ladi deyishlik mumkin emas inson bozor emas bozor mol emas inson harom bo'ladi u mumkin emas islomda sotish hadya qiling marhamat ba'zan kerak bo'ladi yaqiningizga qarindoshingizga nimanidir berishimiz mumkin to'g'ri kelsa parametrlari bor o'zini tibbiyotda berishi şey mumkin lekin mabodo kimgadir yordam beradigan bo'lsa qon beradiganlar bor qon pulga sotilmaydi qon qon bazasiga topshiriladi bo'ldi u kimga ketdi kimga qu'yildi farqi yo'q mabodo kimgadir kerak mayli man beraman deb turib palon pul bo'ladi deyolmaydi ma lekin mayli bir narsa bersa agar oladi olaman deyishi mumkin lekin bir pulga kelishilmaydi inson a'zosi ana yani shunday holatlar yo'q emas odamlar ayollar chochlarini sotishlari harom mumkin emas bu imom tabaroniyni to'plamlarida ham hadis sifatida kelganki inson tanasidan uzilgan choch bo'ladimi tirnoq bo'ladimi teri bir qism bo'ladi hammasi yerga ko'milishi lozim sotilmaydi bugun yana bir savdo turi bor ko'pchilik biladi uni moliyaviy piramida deydi man muayyan firmalarni firmalarga yoki osha korporatsiyalarga ayblov qo'yish qo'ya qo'yaolmasligim maqsadida aytmaymiz buni nomlarini lekin ko'p bunaqa firmalar mol ham sotadi odamni ham jalb qiladi siz kirasiz muayyan pulga mol sotib olishingiz kerak keyin siz beshta odam olib kelsangiz o'shi beshta odamni ustidan paydo bo'lgan dividend sizga beriladi u beshta odam yana beshtadan olib kelsa shunday dividendlar kelaverar ekan birinchi bo'g'inga zanjir bir bo'g'iniga buni moliyaviy piramida deydi ba'zilar faqat pul evaziga ba'zilar o'sha qo'shib mol ham sotadi lekin bu yerda bitta yigit keldi mani oldimga savol berdeb qanaqadir bir shirkat bor ekan chet elda u odam soni bilan turistik xizmatni ham sotar ekan lekin turistik xizmati albatta odamni soniga ham bog'liq degan bog'liq joy bor man bitta odam olib kelaman manga bitta qog'oz beradi yilda o'n ikki oy davomida man e, pul tashlab turaman yana odam ham olib kelaman hammasini pulini bitta yig'ib qog'oz orqali manga bitta dunyoni aylanib kelishim mumkin ekan o'zimni pulimni solganim uchun o'shani olib turib aylanishim mumkin lekin odam olib kelganimni evaziga borishim mumkin emas bu yerda odam qo'shilayotganini evaziga dividend kelyapti u mumkin emas inson sotilmaydi insonni puli ham sotilmaydi u bir yoshi kattalar biladi to'qsoninchi yil boshlarida mmm chiqqan edi mavrodi degani bor edi rossiyada pulni olib piramida qilib oxiri u puldor qoldi qolgan hammasi bankrot bo'ldi buni piramiday yana boshqa firmalar bugun ham faoliyat ko'rsatmoqda marhamat molini soting sotsin molini lekin odam evaziga odamga dividend berish mumkin emas shu masala bu maysir bo'ladi qur'onda esa olloh taolo xamir maysir pol ochish shaytonni ishlaridandir undan uzoq bo'linglar deyilgan yana bir xizmat sifatida tijorat deb talqin qilinayotgan va haqiqatda tijorat bu o'zining xizmatini taqdim etish bugun qaysi ijtimoiy tarmoq olasizmi boshqa narsani olasizmi reklama degan narsa bor reklama bevosita saytlarda reklama e'lon qilinayotganda bitta narsa tushunaylik bu gap asosan marketologlarga bog'liq ya'ni shu reklamani yaratayotgan g'oyachilarga bog'liq reklamani yaratayotganda marketologlar o'sha mutaxassislar nima haqida reklama ketayotganini bilishlari kerak harom narsa reklamasi bo'lmaydi man faqat yaratib beryapman dasturni qilib beryapman bo'ldi boshqa hech narsaga aralashayotganim yo'qman deydigan bo'lsa ham man reklama qilmayapman u deydi lekin siz o'rtada shu umumiy qilinayotgan ishni a'zosi sifatida bo'lyapsiz sherigiz sifatida bo'lyapsiz shuning uchun nima reklama al qilinayotganini ham yaxshilab bilish kerak chunki alloh taolo qur'oni karimda umumiy bitta nasihat qilib aytganki bir biringizga taqvo yaxshilikda yordam bering gunoh va ma'siyatda yordam bermang deydi alloh taolo shuning uchun bu yerda o'sha xizmatlar ham yo yaxshilikka yo noto'g'ri harom ishga bir yordam sifatida ko'riladi ba'zilar yo'q narsani sotadi manga kerak sizda bor men sizni tanimayman siz mani tanimaysiz lekin ikkalamizni ham bir birimizga ishimiz tushyapti o'rtada bitta tanishimiz bor sizni ham mani ham menga kerak bitta narsa u odam aytadiki bor deydi sotuvchidan narxini ham bilib oldi yuz so'm ekan man sotuvchini tanimayman kelib manga yuz o'n so'm bor ekan yuz o'n so'mdan ekan ishontirib menga man yuz o'n so'm beryapman una bu savdo ham bo'lmaydi o'zingizda yo'q narsani sotish mumkin emasligi haqida payg'ambar alayhiallotu vassallam qat'iy hadis aytganlar dallollik qilish mumkin lekin u dallolligi ma'lum bo'lishligi kerak mana uy sotayotgan uyni sotuvchi uy va oluvchi o'rtasida turadigan maklerlar marhamat ishini qilaversin to'g'ri ish qilsin lekin yo'q narsani bir birinigini tanishtirmasdan bir biriga noma'lum qilib turib faqat o'zida o'zi o'rtada o'ynab turishligi mumkinemas chunki o'zida yo'q narsani sotyapti yuqorida aytganimizdek savdoda eng katta narsa asosiy narsa bu taqvo va samohat samohat degani bag'ri kenglik degani taqvo bu rostgo'ylik savdoni asosiy omili rostgo'ylik ikkita odam o'zaro kelishayotganda haq gap gapirishligi va gapirgan haq gapida muddati oxirigacha turib berishligi kerak bu lozim shart va bag'ri kenglik qilishligi kerak bag'ri kenglik deganda de, o'sha yuqorida keltirgan misolimiz tijoratchilar va yana mabodo muddati kelib olgan odam pulidan uzolmayotgan <laughs> bo'lsa iloji boricha uni holatini tushunishga harakat qilish o'rganib <laughs> chiqish kerak nima uchun berolyti ikkita odam kelishib turib qo'l tashlalibdi vaqti kelib uzmadi bir <laughs> yil deganda uzomay uzmasdan yurgan uzomay emas uzmasdan yurgan u odam borgan <laughs> uni oldiga eshitibdiki uy quryapti deb borsa haqiqatda uy quryapti bir qavatli kichkina namunali uyga o'xshagan emas yaxshi ikki qavatli uy quryapti kam baraka topgir pulim yo'q deb deyotgandingiz ne qutuladi to'xtab turing uy qurib olay demis bu bo'lmaydi haqqingizni bermang haqqini olmang qoida shu imom termiziy hazratlarini sunanlarida abu hurayradan kelgan hadisda payg'ambar alayhisalotu vassalom oldi sotdida qo'li ochiq bo'lganlarni yaxshi ko'radi dedilar ya'ni o'zaro yaxshilab bir birini tushunib bitta narsaga kelishib olib bir biriga nisbatan xiyonat qilmasligi kerak rasulullo alayhialotu vassalomnin hadislarida ليغليه عليهم، كان حقا على الله تبارك وتعالى أن يقعد يقعده في معظم من النار يوم القيامة. وَبَيْدُ الله بن زياد صحابينا رواية قلنيا مخالصة، بأيام النبي عليه الصلاة والسلام كم كي مسلمون الأرجاء بزيت مسكي bizni jamiyatimizdan kelib chiqib o'zi umuman odamzodga bu faqat musulmonlar aytilgani etil, bilan hadisda o'zi umuman odamzodga nisbatan murojaat qilingan kimki odamlarga zarur bo'lgan birlamchi oziq ovqat deylik misol uchun mol yoki mahsulotni ertaga qimmatroq bo'lganda de sotaman deb olib qo'ygan bo'lsa olloh taoloning bo'ynidaki o'sha odamni qiyomatda olovi ustiga o'tkazib qo'yishlik ya'ni do'zaxga eng pochetniy joyga olib o'tkazib qo'yadi o'h ba'zilar bittasi bir yili o'n tonna piyoz olib qo'yibdi keyinroq sotaman qimmatroq bo'lgan dedi zarur bo'lgan mahsulotlar bor odam hayotiga kundalik yeb ichishiga turmushi uchun zarur bo'lgan mahsulotlar bor ularni qimmatroq bo'lsin deb olib qo'yib sunniy ushlab turib sunniy narxini oshirib sotishlik harom islomda eslasangiz mana oyna jahonda ham chiqqan dorilarni atayin katta katta partiyada sotib olib ellik minglik dorini besh yuz mingga sotgan odam shu dorini ichmasa o'lyapti koronavirusdan vaqtida davolana olmagani uchun nimaga davolana olmayapti chunki dorini topa olmayapti yo'q dori nayki u palonchini qo'lida o'ntalab yigirmatalab turibdi 'shu arbidolmi bir narsa dorilar bir aytilgundi shu televizorda eshitgan bo'lsanglar inson hayotiga zarur bo'lgan narsalar uni atayin sotib olib ertaga qimmatroq sotaman desa u harom bo'ladi mana shu narsalarga biz e'tibor berishligimiz kerak internetda ham savdo sotiq xuddi shunday internet orqali olyapmiz sotyapmiz yaxshi alloh barakot bersin tijoratda rivojlansin ilohim lekin mana shu kriteriylar mana shu tamoyillar mana shu asoslar doimo bizni shiorimiz bo'lishligi kerak tijoratda ana shunda inshaalloh tijoratni barakasini alloh subhanava taolo o'zi ta'minlaydi